Assalomu alaykum aziz abituriyentlar. Mana sizlar bilan 4-chi darsimizga ham yetib keldik va bu darsimizda biz endi 7 sinf O'zbekiston tarixini sizlar bilan boshlaymiz. Bugungi darsimizda biz 4-chi asrdan 15-chi asrgacha bo'lgan O'zbekiston tarixini boshlanishi, ya'ni bizlar Renessansning vujudga kelishi va ilk davlatchilik Xorazm, Xiyoniylar, Kedariylar, Eftalitlar, Turk xoqonligining ikkiga bo'linishi va uning yemirilishi haqidagi ma'lumotlarga to'xtalib o'tamiz. Qani, boshladik. Xo'p, 7-sinf O'zbekiston tarixini kirish qismi haqida ma'lumot beramiz. İlk o'rta asrlarda bizning aholimiz hayotida ijtimoiy tabaqalar bor edi. Bular dehqonlar deb atalgan, ya'ni dehqonlar ilk o'rta asrlarda qishloq hokimlari hisoblanar edi va ularga qaram bo'lgan yersiz va erksiz qaram aholi bor edi. Bular kadivarlar deb ataldi va erkin ziroatkor qo'shchilar bor edi. Bular kashovarzlar deb atalgan va undan keyin chokarlar bor edi. Bu dehqonlarning askarlari hisoblangan edi. Xo'p. O'rta Osiyo mintaqasida 9-chi, 12-chi va 14-chi, 15-chi asrlarda Renessans bo'lib o'tgan. Renessans bu fransuzchadan olingan bo'lib, uyg'onish degan ma'noni anglatadi. Xo'p, endi bizda 9-chi, 12-chi asrdagi Renessansda ko'plab allomalarimiz ijod qilgan va ularning ilmiy meroslariga bag'ishlanib 2014 yilning 15-chi, 16-chi may kunlari Samarqandda ilmiy konferensiya bo'lib o'tdi va bu konferensiyada 50 dan ortiq mamlakatdan vakillar qatnashgan edi. Bu kirish mavzumiz haqida ma'lumot edi. Endi asosiy birinchi mavzumizga o'tamiz. Demak, birinchi mavzumiz ijtimoiy iqtisodiy o'zgarishlar. Demak, qadimgi Turon diyorida Qang va Qo'shon podshohliklari vujudga kelgan paytda rivojlanish yuz bergan edi. Dastlab o'sha davrlarda qishloqlar madaniyat markazi bo'lgan bo'lsa, keyinchalik asta-sekin ilk o'rta asrlarga kelib, hunarmandchilik, madaniyat va savdo-sotiqning markaziga bu shaharlar aylanib borgan edi. Va keyinchalik shaharlarda aholining ko'payishi, hunarmandchilik va savdo-sotiqning rivojlanishi natijasida qishloq xo'jalik mahsulotlariga bo'lgan e'tibor kuchaydi. Buning natijasida shaharlarga mahsulot yetkazib beruvchi qishloqlarning mavqei ham oshib borgan edi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, o'sha davrda qishloq hokimi dehqonlar edi. Dehqonlar asosan o'zlarining yerlarini suv havzalarini boshidan egallashga harakat qilishgan. Ya'ni maqsad nima bo'lgan? Ular suvdan erkin foydalanishgan va aholini nazorat qilishda o'sha suvdan suvni omilidan foydalanib, ularni nazorat qilib borishgan edi. Endi dehqonlarda mablag'ning ko'pligi natijasida, ya'ni mahalliy mulkdorlar, qishloq oqsoqollari, qabila boshliqlari o'zlarida to'planib qolgan mablag'lardan foydalangan holda qishloqlarda obodonchilik ishlarini olib borishgan ekan. Demak, o'sha davrda dehqonchilikda bizda suv tegirmoni, chig'ir, charxpalak kabi suv inshootlari kashf etildi. Chunki suv yetib bormaydigan hududlar bor edi. U yerlarda suvni sug'orish asosida dehqonchilik vujudga keltirilib borilgan edi. Mana ilk o'rta asrlarda yerga ishlov berish holatlari berilgan ekan deydi. Xo'p, endi dehqonlarning chokarlari nechtagacha bo'lgan? Ular 30, 40 va 50 yuztagacha bo'lardi. Asosan dehqonning mulkini, yerini, hosilini qo'riqlash bilan shug'ullanishgan va bekor bo'lgan vaqtlarida xalatlar kiyib, bemalol erkin holatda yurishgan edi. Ekin maydonlari asta-sekin 5-chi asr o'rtalariga kelganda ma'lum bir qismi dehqonlar qo'lida to'planib bordi. Lekin dehqonlar qo'lida to'planib borgan bo'lsa-da, yerlarning eng katta qismlari qishloq jamoalari qo'lida edi. Mana birinchi mavzumiz haqida ma'lumotlar shulardan iborat edi. Endi navbat keyingi mavzumizga. Keyingi mavzumiz Xorazm, Xiyoniy va Kedariylar davlatlari haqida bo'ladi. Dastlab biz boshlaymiz Xorazmdan. Demak, ilk o'rta asrlarda Xorazm davlati, ya'ni Xorazm davlatining tashkil topishi, zaiflashib borayotgan Qang davlatidan birinchi bo'lib Xorazm ajralib chiqib ketdi va o'sha davrga kelib Xorazmning poytaxti, ya'ni 3-chi asrda Xorazmning poytaxti qayer edi? Bu Qoraqalpog'istonning 50 qal'a tumanida joylashgan qadimgi Tuproqqal'a shahar xarobasining o'rnida bo'lgan ekan. Keyinchalik 305-yilda hokimiyat tepasiga kelgan Afrix Xorazmning poytaxtini Kat shahriga ko'chiradi va shu tariqa 305-yil, ya'ni 4-chi asrdan boshlab to 10-chi asrgacha bo'lgan davrda Xorazmda Afrixiylar sulolasi hukmronlik qila boshlagandi. Afrix 305-yilda poytaxtni Kat shahriga ko'chirish bilan birgalikda o'z nomidan tangalar ham zarb ettirgan. Bu tangalarning tarkibi kumushdan iborat edi. Tanganing old tarafiga hukmdorning tasviri, orqa tarafiga esa suvoriy tasviri tushirilgan edi. Xo'p, Xorazmda
müstakil devlet bölgen bulsa da mana kümüş tengeler bu tenge devletçilikini anlatadı. Hop şimdi Xorazm hududu da hükümdarlar Xorazm Şah deb yürütülgen. Yani misal için Toş Farg'ona hududida ixshi, turk xoqonligida xoqonlar deb ataladigan bo'lsa yoki amirlar, podshohlar deb atalgan bo'lsa, Xorazmda hukmdorlar Xorazm shohlar deb atalgan. Birinchi Xorazm shoh unvonini Siyovushlar xonadoni olgan edi. Xorazmda 3-chi asrga kelib, bir necha mayda hokimliklar vujudga kelgan edi. Buni qayerdan bilamiz biz? Buni tuproqqaladan topilgan, qo'lida burgut qo'ndirilgan tanga burgut qo'ndirilgan tasvirli tangadan bilamiz va Anqa qaladagi qo'lida lochin tutgan tojdor kishining tasviridan bilamiz. Bilamizki tangalar mustaqil davlatning va davlatchilikning ramzi bo'lganligi uchun Xorazmning bir necha hududlaridan shu kabi tangalarning topilishi uning ichida bir necha mayda hokimliklar mavjudligidan dalolat beradi. Xorazmda demak, dehqonchilik, hunarmandchilik, savdo-sotiq, chorvachilik, ilm-fan, san'at, xususan haykaltaroshlik shu joyga e'tibor qilamiz. Chunki 7-sinf O'zbekiston tarixida bu sohalar ko'p. Faqat xususan haykaltaroshlik degan joyi faqat Xorazmda bor. Test ishlashimizda bizga foyda beradigan joy shu. Haykaltaroshlik degan joy bo'lsa bo'ldi. Biz Xorazmni olib ketaveramiz. Endi Xorazm o'zini davlatchiligini mustahkamlaganidan keyin asosan Vizantiya bilan va turklar bilan diplomatik munosabatlar o'rnata borgan edilar. Mana Xorazm haqidagi ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Ularda e'tibor qilamiz, demak, tangalari, davlatning poytaxti qachon ko'chirildi va sulola qachon hukmronlik qilgan afriqiylar, shularga e'tibor qaratamiz. Keyingi davlatimiz bu xiyoniylar davlati. Xiyoniylar so'zi bu qabila nomidan olingan. Ular turkiy qabila hisoblanadi. Bu davlat 4-asrning 70-chi yillaridan 5-asrning 2-chi yarmigacha O'rta Osiyoda hukmronlik qilgan davlat hisoblanar edi. Xo'p, xiyoniylar davlati dastlab Zarafshon mintaqasiga kirib kelishdi va shu yerni o'zlarini markazi etib belgilashgan edi. Keyinchalik ular janubga tomon, ya'ni zaiflashib qolgan Qo'shon podshohliklari hududini egallashga kirishadilar va uzoq yillik urushlar natijasida markazi Toxariston bo'lgan Shimoliy Hindistonni va Afg'onistonni va Xorasonning bir qismini o'z ichiga olgan ulkan xiyoniylar davlati vujudga keldi va bu davlat tarixda 120 yil yashagan. Endi e'tibor qilamiz, xiyoniylar davlatining yashagan davrlari, ularning dastlabki markazi va ularning hududiga qaysi hududlar kirganligi va ularning qancha muddat yashaganligi, shu joylarga e'tibor qilib ketamiz. Testda tushish ehtimoli bizda katta bo'ladi shulardan. Xo'p, endi keyingi davlatimiz. Bu Kidariylar davlati edi. Kidariylar davlati 5-asrning 20-chi yillarida sharqda, ya'ni Sirdaryo va Orol bo'ylari orqali Xorazm va Amudaryo mintaqasiga kirib kelishdi. Kidariylar bular Toxarlar hisoblanardi. Ya'ni miloddan avvalgi 140-130 yilda bostirib kirgan Yuvejiylarning avlodlari hisoblangan. Ularning Kidariylar deyilishiga sabab ularning yo'lboshchisi, ya'ni hukmdorning ismi Kidar bo'lgan va hukmdor nomidan davlat nomi olindi. Demak, tushunarlar. Xo'p, endi Kidariylar davlati xiyoniylar davlatining janubida o'z davlatlariga asos solishdi va davlatlarning poytaxti etib ular Balxni belgilashgan edi. Xiyoniy Kidariylar davlati tarkib topgandan so'ng ularning eng yaqin qo'shnisi bu Sosoniylar bo'lib qoldi. Kidariylar bilan Sosoniylar o'rtasida uzoq yillar davomida urush holatlari bo'lib kelgan va nihoyat 456 yilda kelganda Kidariylar va Sosoniylar davlatlari o'rtasida to'qnashuv yuz berdi va bu to'qnashuvda Kidariylar davlati Sosoniylardan mag'lubiyatga uchraydi. Va ular yo'lda uylariga qaytayotgan paytda Eftallarning zarbasiga uchrashdi va janubga tomon chekinib, Shimoliy Hindiston hududida 75 yil hukmronlik qilishgan edi. Demak, bu mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi. E'tibor qaratamiz, davlatlarning tashkil topgani, ularning markazi, hududi va nima sababdan o'sha davlat shu nom bilan yuritilgan. Shu joylarga alohida e'tibor qaratib o'tamiz. Demak, keyingi mavzuga o'tamiz. Demak, keyingi mavzumiz haqida ma'lumot beramiz. Keyingi mavzumizda biz Eftallar davlati va uning ijtimoiy iqtisodiy hayoti haqida gaplashib o'tamiz. Demak, Eftallar davlati 5-asrning 20-chi yillaridan 6-asrning 70-chi yillarigacha bo'lgan davrda O'rta Osiyoda hukmronlik qilgan davlat hisoblanadi. Demak, bu davlatning hududi mana xaritamizda ko'rsatib o'tilgan, juda katta hududni egallagan. Endi Eftallar davlatining hududiga qayerlar kirgan edi? O'rta Osiyo,
Sharqiy Turkiston, Sharqiy Eron, Shimoliy Hindiston, Afg'oniston va Pokiston hududlarini o'z ichiga olgan. Demak, Eftallar davlatining hududini diqqat bilan tinglab, yaxshilab xotirada saqlab qolamiz. Demak, Eftallar davlatining poytaxti o'sha paytlarda Poykent va Varaqcha shaharlari hisoblanar edi. Demak, Eftallar davlati bizga 5-asrdan boshlab sharqdan kirib kela boshladi. Xo'p, Eftal nomi nimadan olingan? Ularning hukmdori nomidan. Hukmdori Eftalon yoki Vaxshunvar deb atalgan. Aynan shu hukmdor nomidan ular Eftallar davlati deb nomlangan edi. 456-yilda kelganda Eftallar Xitoyga elchi jo'natishdi. Ya'ni elchi jo'natishdan maqsad nima edi? Bu o'zaro aloqa o'rnatish maqsadida. Ya'ni savdo elchilik munosabatlarini o'rnatib rivojlantirishga harakat qilishdi. Eftallarda o'ziga xos tomoni shunday ediki, barcha davlatlarda hukmdorlar hukmdorlik taxti otadan bolaga o'tgan bo'lsa, Eftallarda taxt otadan bolaga o'tmagan. Endi taxtga kim loyiq bo'lsa, qabilalar yig'inida o'shalar saylanib qo'yilar edi. Demak, Eftallar davlati bosib olgan hududlarida boj yasoq soliqlarini yig'ib borishardi. 5-asr oxiri, 6-asr boshlariga kelganda, u Markaziy Osiyo, ya'ni O'rta Osiyo mintaqasida o'rnashib olgan Eftallar endi qurilish ishlariga alohida e'tibor qarata boshlashdi. Ular Xorazm, So'g'd va Choch va Tog'oriston mintaqalarida hashamatli binolari bo'lgan qo'rg'onlarga asos solishgan edi. Xo'p, endi Eftallar davlati davrida sug'orish ishlariga ham alohida e'tibor qaratila boshlandi. Demak, Eftallar davlati Janubiy Qozog'iston va Toshkent hududini sug'oradigan Bo'zsuv va Zog'ariq kanallarini qurishdi va Samarqandning janubiy hududlarini sug'oradigan Darg'om kanali ham aynan Eftallar davrida barpo etilgan edi. Ularning qurilgan davri taxminan miloddan avvalgi 5-asrga to'g'ri keladi. Bu suv inshootlarining eng qiziq tomoni hozirda ham aholiga xizmat qilib kelmoqda. Endi tashqi savdo bojidan manfaatdor bo'lgan Eftallar Buyuk Ipak yo'lini nazoratda tutishga harakat qilishgan edi. Chunki undan keladigan daromad juda katta edi. Bu savdo yo'lida asosiy savdogarlar bular So'g'd zodagonlari hisoblanar edi. Endi asosan Eftallar Xitoy, Hindiston, Eron, Vizantiya hududlari bilan savdo-sotiq olib borishdi. Dastlab ular savdoda demak, Eron Sosoniylarining kumush tangalaridan foydalanishgandi. Demak, aynan Eron Sosoniylarining kumush tangalarida 484-yilga kelganda Eron Sosoniylari bilan Eftallar o'rtasida to'qnashuv yuz berdi va to'qnashuvda Piruz vafot etdi va Eron Sosoniylari katta miqdorda kumush hisobida har yili ulpon to'lardi. Lekin keyinchalik davlat rivojlanib borishi natijasida endi o'zlariga tangalarga bo'lgan talab oshib bordi va keyinchalik ularda Eftaliylar davlatida xo'p, Buxoro, Poykent, Vardona, Naqshab, Samarqand, Xorazm hududlarida mana bunday holatdagi tangalar zarb etila boshlangandi. Mana Eftallar davlati davrida zarb etilgan tangalar. Yana eslatamiz shaharlarni. Buxoro, Poykent, Vardona, Naqshab, Samarqand, Xorazm. Buni yodlash yo'lini ko'ramiz. Samarqand, Buxoro, Xorazmni olamiz va mana bunda VPN bo'ladi. Ya'ni Vardona, Poykent, Naqshab bo'ladi. Shunday holatda yozamiz. Shu shaharlarda mahalliy hukmdorlar nomidan tangalar zarb etilgan edi. Xo'p, Eftallar alifbosi. Eftallarda yozuv ham 3 ta kelgan. Eftallar alifbosi Baxtriya yozuv asosida 3 ta kelgan bo'lib, u alifbo asosan 25 ta harfdan iborat edi va yozilish chapdan o'ngga qarab yozib borilgan edi. Eftallar davrida aholining ikkita so'zlashuv tili bordi. Bu birinchisi So'g'd tili, ikkinchisi esa turkiy til hisoblangan ekan. Xo'p, ularning ichidan So'g'd tili xalqaro til vazifasini bajarib, hozirgi o'sha davrda 7 suvdan Farg'onaga, Farg'onadan Sharqiy Turkistonga va Sharqiy Turkistondan Xitoy hududigacha o'tib borgan edi. Va u davrda kelib aholining asosiy diniy e'tiqodlari bu zardushtilik dini hisoblanardi. Demak, O'rta Osiyoda 5-asrga kelganda shishasozlik rivojlandi. O'sha davrda O'rta Osiyoda shisha ishlab chiqarilardi va Vizantiyada yuqori sifatli shisha ishlab chiqarilardi. Lekin O'rta Osiyoning shishalari Vizantiya shishasidan tiniqligi, yorqiroqligi va rangdorligi bilan alohida ajralib turar edi. Ya'ni Xitoy imperatorlari ham aynan Vizantiya shishasi emas, O'rta Osiyo shishasi bilan o'zlarining saroylarini bezashgan. Xo'p, endi O'rta Osiyo madaniy an'analari ilk o'rta asrlarda Hindiston va Eronning tasviriy uslublari bilan birlashib, o'rta asrlar madaniyatining poydevorini yaratdi. Demak, bugungi hozirgi bergan mavzumiz haqidagi ma'lumotlar shular bilan tugaydi va keyingi mavzuga o'tamiz. Yuqorida keltirib o'tilgan asrlarga, yillarga va shaharlar hududlariga alohida e'tiborni qaratamiz. Demak, keyingi mavzuga